Assalomu alaykum. Belarus kanaliga xush kelibsiz. Do'stlar, agarda siz kanalimizda mehmon bo'lsangiz, unda obuna bo'lishni unutmang. Agarda videolarimiz sizlarga yoqsa, albatta like bosing. Bu bilan siz bu mavzuni boshqa odamlar ko'rishiga sababchi bo'lasiz. Yerusalimda, ya'ni Quddusda Iso alayhissalom dafn qilingan degan mozor ochildi. Biz mu'minlar Iso alayhissalomning vafot etmaganliklarini bilamiz. Alloh u zotni o'z huzuriga ko'tarib oldi. Ammo Yerusalimda Iso alayhissalom dafn qilingan deb bilingan mozor ochildi. Bu mozor 1500 yil ilgari marmar tosh bilan yopilgan edi. O'tgan yilda xristian olami uni ochishga qaror qildi. Mozorni ochish oson bo'lmadi. Sababi marmar tosh bilan yopilgan edi. Bu mozorni ochish uchun 60 soat vaqt ketdi. Mozor bir kalisoni ichiga joylashgan edi. Arxeologlar eski dalillarga ko'ra ishlashdi. Ya'ni eski xristian yozuvlarida bu marmarlarni tagida Iso alayhissalom yotgani aytilgan edi. Bu mozor 326-yil imperator Konstantinning onasi Helen tomonidan yasalgan. Bu mozorni ochishgandan so'ng u yerda hech narsa chiqmadi. Bu yerda ular Iso alayhissalomga tegishli narsalar oxtarishdi, ammo 1-2 ta katta toshdan boshqa hech narsa chiqmadi. Bu Iso alayhissalomning Alloh huzuriga ketganiga yana bir dalil.